asli ishim bolalar bilan bo'lgani uchun, bundan tashqari menga o'xshagan ko'p bolali onalarga manfaatli bo'lsin deb shu salomatlik markazini bunyodga keltirdik. Endi menga qiziq, qancha moliyalashtirish oldingiz, necha pul bilan bu yerda ochdingiz? Men pul uchun emas, men o'qish uchun kelganman. Shu maqsadni hammaga e'lon qilinglar, shunda o'zingizlar ham harakat qilasizlarki, men aytib qo'ydim, men qilishim kerak deysizlar. Dekabrda uy olaman dedim. Mana hozir sizga kelgunimgacha ishonsangiz agar 2 marta atmen bo'ldi. Yo, ulguraman 5 minut bo'lsa ham ko'ra qolay dedimda. O ayollar ham o'zini sevsin. Faqat ko'chaga chiqqanda emas, xuddi har doim kerak. To'g'ri, men sizga qo'shilaman. Yoshlar menga bering, sotdingiz menga. Yo'q, zo'r sotuvchi ekansiz. Bu xo'jayinim bilan birgalikda yelkama-yelka turib, har kuni kechasi kechqurun 1:30-2 da shu yerda qolib, yig'ib, terib, uyga olib boradilar, olib keladilar, men bilan bozorlarga yuradilar. Xo'jayinimga men rahmat. Ayollardan kelgan ayollarni o'qitaman, ularga chegirma qilib beraman. Молодец. Tabriklaymiz. Bizda navbatdagi tadbirkor ayol 4-potokda o'qigan Ayol BCU loyihasining ishtirokchisi o'zlarini ayollar va bolalar sog'lomlashtirish markazini ochdilar. Ishtirokchimizga alohida sovg'amiz bor, bu universitetimiz tomonidan. Rahmat, tabriklaymiz. Joyingizni ochganingizda alhamdulillah. Bizdan sovg'a bu universitetimiz nomidan. Bu sizga tarixlaringizda qolishi uchun. Rahmat. Xudo xolasa gullab yashnasin. Alohida ayol kau loyihasiga o'z va oilamiz bilan birga minnatdorchiligimizni bildiramiz. Rahmat. Sizni boshlagan ishlaringizni Allohim bundan ham xayrini bersin. Bizga o'xshagan uyda o'tirgan, anu bir ish qilgisi kelib qilolmayotganlarga berayotgan yordamingiz samarasini mana bugun o'zingizlar ko'ringlar. Ko'rsatasizmi? Ko'ramiz. Birinchi bolalar xonasidan boshlaymiz. Kelinglar. Oho, muncha chiroyli. Yangi joylarimiz. Xush kelibsizlar. Bu bolalar zonamiz, bolalarga atalgan masajxonamiz. Asli ishim bolalar bilan bo'lgani uchun, bolalar bilan masaj bilan ishlab, bolalarning kasalliklari, o'zim avvalambor birinchi o'zim 6 ta farzandim bor. Mana o'tib ketsiz-da. Shu bolalarimni masaj qilib, bolalarimdagi kasalliklarni ko'rib, keyin o'zimga keladigan bolalarni ko'rib, ham bolalarimga, o'zimning oilamga manfaatli bo'lsin. Bundan tashqari menga o'xshagan ko'p bolali onalarga manfaatli bo'lsin deb shu salomatlik markazini oilamiz bilan sizlarni avvalom Alloh fazli bilan, keyingisi sizlarni yordaminglar bilan, ana keyingisi xo'jayinimni yelkama-yelka turib men bilan birga qilib bergan mehnatlari, oijomlarni, keyin mana shu dars bergan ustozlarimiz Lazzat, Mohira opamgilar, mana avvalom sizlarni yordaminglar bilan shu markazni Молодец, rosa bunyodga keltirdik. Kecha ochildik, kecha taklif qildik, rasman ish kuni bo'lganiga bugun mana sizlarni yordaminglar, anaqanglar bilan, poyqadaminglar bilan klientlarimiz ham xudo xolisa hozir 7 dan keyin klientimiz borlar. Mana shunaqa. Молодец. Bu o'qigan sertifikatlarim. Zo'r. Shunda nima qilasizlar bu yerda? Bu yerda nima qilamiz? Mana bu yerda bolalarni masaj qilib, endi bolalarning har xil kasalliklari, diagnozlar ortopedlar qo'yishadi. Bizi parafin, elektroforez, bizda faqat masaj emas, bizda kompleksni fizioterapiya bilan birga. Misol uchun shunaqa holatlar bo'lyaptiki, masajistkalar masaj qilayotgan paytda nimadir yona olaman dedi, oyisiga bolangga qarab tur dedi, onalar telefondan ortishmaydi deb, bolalar dumalab tushyapti. Shunaqa bo'lmasligi uchun bolalarda yana qo'shimcha travmalar bo'lmasligi uchun biz bu karavotlarni bolalar uchun qo'ydik. Mana apparaturalarimizni bemalol olib kelamiz. Yonlarida hamma yoqda rozetkalarimiz yetarli. Parafin qo'yadigan bo'lsak, karavotda bolani yotqizib qo'yamiz. Elektroforez qo'yadigan bo'lsak, bolani yotqizib qo'yamiz. Onasini yoniga o'tkazib, bolasini choylar berib, ovqatlantirib, hamma kak betda bolalar onalar kirganda xuddi o'zini o'z uyidek his qilsin degan kompleks komfort shunaqa yaratishga harakat qildik. O'shanga necha pul ketdi shu yerga ochilishiga? Hamma apparaturlarimiz yangi, hamma narsani yangi oldik. Chunki bizda shunaqa narsaki, teri kasalliklari bor. Mana bolalarda agar bu ishlatadigan bo'lsak, kimlardir ishlatgan, ulardan qolgan anaqalarga bolalarga yuqib ketadi. Bu gidrovannamiz yangi. Ochilmagan upakovkalarni ham fototchutlar qildik. Shu sohada qanchalik tajribangiz bor? Mana hozir meni millionlab ayollar ko'rishadi, minglab ayollar ko'rishadi. Sizda shu kelesda turadigan ayollarimiz sizga farzandlarini olib chiqsa, nima uchun olib chiqish kerak degan savolga javob kerak. Biz shunaqa savolga mana o'yladik. Bizda kelishgandan keyin o'sha ayollar o'ziga
bolasiga kerak bo'lgan hamma faqatgina massaj emas, ana barcha apparaturalar bilan, fiziolecheniyalar bilan, bizda faqatgina elektroforezni o'zi emas, ko'p men joylarda yurdim, ko'rdim, bildim qaysi massajxonada nima kam. Men shuni o'rgandim. Chunki mana ko'p joylarda uvuchi apparat yo'q. Ultraзвучный kam. Chunki u apparatlar qimmat turadi. Menda 2 xili bor. Mana ikkita bola kelib qolsa, ikkalasiga baravar qo'ya olaman. Mana Silkvi hammasi koreyskiy bu yaxshi apparat. Mana hamma narsa yengil. Bu nabor bankalarimiz mana. Ishlatasiz. Ishlatamiz. Olov qilib, olovli banka. Bu nafaqat bolalarga juda zo'r rezultat beradi. Ham kattalarga, bolalarga ham anaqasiz nima deydi? Bu mexanik fiziolecheniya kiradi. Bu anaqa emas. Tukli emas. Bu ingalyatsiya apparatimiz, bu uvuchi apparatlar, bu massajyorlarimiz, vibratsiya massaj qiladigan vibratsiya massajyorlarimiz. Mana bu Dersenval, asosiy ko'p nevrologik ko'pchilik bolalarda tug'ma travma, nevrologiskiy kasalliklar ko'p. Ana o'sha nevrologiskiy kasalliklarda mana shu Dersenval apparatimiz ishlatilinadi. Buni 4 xil nasatkasi bor. Bu asosan boshga ishlatilinadi. Boshda qonni yaxshi aylantirib beradi. Keyin bolalarga mana ko'pchilik bolalarda anaqa bo'ladi. Psixologический ataka bo'ladi-da. Ana подростковый возрастda o'tayotganda bolalar juda nervniy bo'lib qoladi. Ana o'shanaqada, misol uchun bolalarga juda katta yordam beradi. Har bitta apparatni o'rganib, o'qib, hamma nima yengilliklar chiqsa, o'sha yengilliklarni chunki kundan kun rivojlanyapti, apparatlar o'zgarib ketyapti. Anaqa bo'lyapti. Mana bu elektroforez. Bu ko'p narsa beradi bizga. Hozir ko'pchilik bolalarda parazitli gijjali. Hamma narsani shu gijjalar olib keladi. Darslarni eslab qola olmaslik, xotira pastligida shu gijjalarning ham roli katta-da. Shu gijjali parazitlarni faqat dori bilan davola olmaymiz. Shunaqa xususiyatlari bor. Bu hozir anaqalar ulamagan, o'zini ko'rsatib qo'ygan. Ular birinchi, ikkinchi kunda tushmaydi. Rezultat 4-5 kunda bo'ladi. Onalarga o'sha bolalarning ichagiga qo'yiladi elektroforez. Anaqa yoshiga qarab, anaqasiga qarab, o'zini minutlari bor, minutiga qarab qo'yiladi. Ana o'shandan keyin uje ham gijji dori ichishadi. Albatta diyetasi bor. Agar diyetasini qilmasa rezultat bo'lmaydi. Qibrey tomonda yozuvchilar sanatoriyasi bor. Adliyaga qarashli. Ana o'sha yerda ishladik. Keyin o'sha yerda 5-etajda massajxona bor. Ali Aliyevich nomer 1 umurtqa bo'yicha. Ular bilan ishladik. Ustozlar bilan shunaqa. Ayol proyektini qayerdan eshitib kelgansiz? Ayol proyektini Instagramdan. Instagramga tashlaganman. Sizdan именно sizni akkauntingizga o'sha men sizni kuzataman. Men sizni 3 yildan bir, 4 yildan bir kuzataman. Lekin Alloh fazli bilan bugun nasib ekan ko'rish. Darslarga borganimda ham, qanaqa xohlagan ekansiz, o'zim oyog'im bilan sizni mana hozir sizga kelgunimgacha ishonsangiz agar 2 marta atmen bo'ldi sizga kelishim. Chaqirib qolishdi. Bordim, yana gaplashdim, yana yo'lga chiqdim. Bizda hozir juda ham katta tadbirimiz bor edi. Shohida ulgurmaysiz 6:30 da tadbirga. Yo'q, ulguraman 5 minut bo'lsa ham ko'ra qolay dedimda. Keyin hozir mana kelyapmiz, aytibman, bu ham bekorga emas. Allohga siz kutdingiz, keldik. Men juda ham xursand bo'ldim kelganimga. Qancha kutdim. Juda ham xursandman. Yengil, mana bu eng zo'r, hamma men juda yaxshi ko'raman. Igloterapiya degan narsa bor nevrologiyada. Ana igloterapiyani yaxshi yomon, hamma narsani yaxshi yomon tomoni bor. Biz hamma narsani yaxshi tomonini o'rganamiz. Nimaga? Misol uchun bolalarga agar любой odamga, bolalardan tashqari любой odamga agar igloterapiyada iglani noto'g'ri qo'yib qo'ysangiz, побочный действияsi yo komaga olib keladi, yo odamni paralichga olib keladi, anaqaga olib keladi. Oyoq qo'li qaysidir bitta nervi ishlamay qoladi. Bu juda xavfsiz igla. Igloterapiya magnit. Qizlarga, ko'k o'g'il bolalarga. De, mana buni ana shamollash, nevrit hamma narsalarga qilasiz. Mana shunda olasiz, mana shunda bu prisoska. Bunda qilib qo'yasiz, ana qilmaydi. Xavfsiz bo'ldi va bunda bo'ldi. Igloterapiyani o'rnini birma-bir bosib beradigan narsa bu. Juda xavfsiz narsa. Buni effekti zo'r, foydasi zo'r. Shuning uchun biz aytamiz, bolalarga hamma tomonini o'ylaymizki, xavfsiz bo'lsin, bola yiqilib tushmasin, bizdan ketganda travma olmasin, bizdan paralech bo'lib ketmasin, bizdan shifo topib, duo qilib, ana qilib ketsin. Ilohim. Ayolda o'qidingiz. O'qidim. O'qidingiz, sertifikat oldingiz, moliyalashtirildingiz. Olishim ham ajoyib bo'ldi. Ana sertifikat beriladigan kuni, o'sha kuni men 3 chala bolam bilan reanimatsiyaning eshigida akusherka, reanimatsionniy medsestra bo'lib, ustozim bilan oldilariga bolalarimni ko'rsatgan olib borib, keyin o'sha yerdan keyin chiqib olsam, telefon bo'ldi, bizda anaqa bo'ldi, kelmadingiz, sertifikatingizni olishga kelmadingiz deydi. Keyin shu bilan bora olmadim.
ana sertifikatga keyin vaqtim bo'lganda bordim. Xo'jayinim bilan ustozim lazzat bermoqchi bo'ldilar, demda qaradilar, sertifikatlarni qarayaptilar, oddiy. Mana biz siz sertifikatsiz chiqmayapti. Ha mayli, o'zi o'qishga kelganimda men shuni niyat qilib keldim. Allohim bersa ne'matidan, bermasa hikmatidan. O'qiganim menga foyda. O'zim uchun, men pul uchun emas, men o'qish uchun kelganman. Bilim olib, o'zimda yengilliklar, o'zim ustimda ishlashga kelganman. Men pulni niyat qilib kelmaganman o'qishga. Keyin qarasalar, anaqa bu yoqda yana alohida taxlangan ramkali sertifikatlar turibdi. Eng ustida men sertifikatim turgan ekan. Lazzat, "Ma'mur opa, siz moliyalashtirilibsiz" dedilar. Xursandsiz deb. Cho'llab lazzatni, voy lazzat kutmadim, umuman kutmadim. Men keyin xo'jayinim bilan birga borganmiz. Xo'jayinim tabriklab, "Shu bolalaringiz rizq ekan, shu meni 6 ta farzandingizni anaqasi ekan" dedilar. O'shanda alhamdulillah dedim. Bir oy bo'ldi, bir oy ichida shuni ochib, shu bizneslarni yo'lga qo'yib oldi. Juda ham zo'r o'qish masalasi bo'yicha qanaqa ilmni oldingiz? Xursandmisiz o'qiganingiz? Men mindan roziman. Menda eng katta taassurot uyg'otgan bitta zo'r yengillik bo'ldi. Bu ana moliya bo'yicha Fazliddin ustozimiz bizga dars o'tganlarida shuni eslab qolganmanki, bizga bitta narsa o'rgatdilar-da Fazliddin. Sizlar dedilar, yozinglar dedilar. U oldingizga qo'ygan maqsadinglarni chislasini, deadline, chisla qo'yinglar, shu maqsadni qo'yinglar, shu maqsadni hammaga e'lon qilinglar. Shunda o'zingizlar ham harakat qilasizlarki, men aytib qo'ydim, men qilishim kerak deysizlar. Unga bahona qila olmaysizlar dedilar. Keyin xuddi shunaqa qilib men maqsaddan nima qildim? Xudo xolasa dekabrda uy olaman dedim. Maqsadim shu edi. Bugun 1-dekabr. Bugun 1-dekabr. Meni ishxonam bu meni ikkinchi uyim. Qarang, sharoiti uydek. Sharoiti uydek. Bu yoqda ayollar xonasida hojatxonasi ham bor, vannasi ham bor. O'sha bolalarim bilan kelib bemalol ishlaydigan sharoitim bor. Allohga ming bor shukr. Alloh fazli bilan alhamdulillah. Aytaman, siz aytasiz, meni qo'llarimda ustozimga aytaman. Boshqacha bo'lib ketdi. Sizlarda rezultat bor, o'qishda bor. Astoydil faqatgina o'sha niyat qilgan odamda ixlos xolos deydi. Ixlos qilib, addushi o'qib, o'sha yerda shu bolam bilan anaqa bo'lsa ham menga qiziq edi. Ana kompyuterda darslarni eshitardim. Mana shu biznes bo'yicha Islomjon domlaning darslari, biznes planimni o'tishiga katta yordam bergan. Bu u menga podдержка qilmadilar. Erta saniki, meniki qarindosh urug' yo'q. Erta bilim, faqat bilim. Kimni bilimi, kimni hisob kitobi, kimni maqsadi aniq, niyati, rejasi o'tadi bu yerda. Bu avvalam Allohdan, ikkinchi o'zingiz ham praktikangiz, ilmingiz, bilimingiz bo'lmasa, bitta narsani ochib qo'ysangiz-da, keyin uni oxirigacha olib bora olmasangiz, bu ham yaxshi ish emas-da. Ayol BayCUga kelishga bir xil ayollar qo'rqishyapti. Qaysi ma'noda, voy qanaqa ilm berar ekan, bo'larmikin, o'zi o'rgatisharmikin deyishyapti. Endi biz-ku bilamiz zo'rligini. O'zi sizdan eshitsin. Ayolga kelmoqchi bo'lgan ayollarga birinchi o'rinda aytadigan gapim, ixlos qilib, o'zingizlar xohlasanglar, bilimni hamma yoqda hamma ustoz beradi. Uni o'zlashtirib, uni rejaga qo'yib, uni amalga oshiradigan odamni o'zi. O'zi xohlash kerak. Birinchi o'rinda niyati bo'lish kerak, ikkinchi o'rinda ishonchi bo'lish kerak, uchinchi o'rinda harakat bo'lish kerak. Bilim beriladi, uni o'zlashtirib, ketidan harakat qilmasa oxirida natija bo'lmaydi. To'g'ri, to'g'ri. Natija bo'lmaydi. Endi menga qiziq, qancha moliyalashtirish oldingiz, necha pul bilan bu yerda ochdingiz? Menga eng zo'r narsa networking bo'ldi. Mana shu ayol BayCUda Ziyoda degan ustozim borlar. Hijomat zulu yo'nalishi bo'yicha ana shu ustozim menga eng katta bergan bitta maslahatlari, bitta dona bolt olsang ham yozgin dedilar. Mana shu menga juda katta yordam berdi. Oxirida hisob kitobimni chiqarishga 35 million so'm oldim. 35 million so'mni xo'jayinim bilan maslahat qilgan holda asosiy apparatura mayda-chuyda qilmadik. Oldin biz reja bilan o'tirib spiska yozdik. 35 million bilan biznes boshlasa bo'ladi. Bo'ladi, albatta. Bu 35 million hamma mana uyni qilmoqchi bo'lsangiz fundament qilasiz-ku. Shu fundament, shu turtga mana shu 35 million so'm bo'ldi menga. Boshqa xonalaringiz ham bormi? Ayollar, chunki bizda bolalar va ayollar bo'lgani uchun ayollarniki ham bor. Yuringlar. Kirsak bo'ladimi? Bo'ladi. Marhamat. Keling Shohida opa. Mana bu ayollar uchun tayyorlangan xonam. Ayollarga har xil masaj turlarimiz bor. Skrabli masaj, asalli masaj, ozdiruvchi masaj, olovli masaj, olovli banka qo'yamiz apparatlarda, misol uchun yuz nevritlarida shu elektroforez, parafin hamma ayollarga kerak bo'lgan ham fizlecheniya, ham sog'lomlashtiruvchi massajlar, ham yuz uhudi
Oyoq xudimiz ham bor. Bola o'tdi, massaj olib o'tdi, onasi ham massaj olsa bo'ladimi? Bo'ladi. Bolani qarab tura olasizmi? Aytdim, mana bolalarga ana manej qilganmiz, zona qilganmiz. Bitta o'zim emas, biz oilaviy degan uchun yordamchilar, o'sinlarim qarashib turishadi. Kechaga kelgan mehmonlarimizga bepul master klass Atomidan yuz chiskasini qilib berdik kecha. Kelgan hamma mehmonlarni mana bu yuz chiskasi. Aytaman, bizga kelganlar hech ham bizning shunaqa maqsadimiz ayollarni bizdan nimadir olib chiqib ketmasdan qo'yib yubormaslik. Pul emas, lekin bizda endi hozir pulmi demoqchi? Yo'q, pul emas. Pul bo'lganda men kecha shuni pulli qilib qo'yardim. Pul emas. Men kecha xayriya qilib. Nechta odamnikini qildinglar? Kechami 5 tami 6 ta odamnikini qildik, keyin уже ana atominchilar ketib qolishdi. Biz ko'pchilik mehmonlar ham ketdi. Kim qolgan bo'lsa, chunki bu 1-1,5 soat vaqt oladi. Bu yosh tanlamaydi. Bu birinchi chiska bu. Birinchi chiska. Mana birinchi deep cleanserda makiyajingiz bo'lmasa yuvasiz. Bunda tozalanadi. Vatnik bilan bunda просто tozalanadi, suvsiz. Suv bilan foam cleanserda anaqa penka yuz ko'pirtirib yuviladi. Undan keyin peeling. Bir haftada bir marta o'lik terilarni yuzdan tozalab tashalanadi. Ikkinchisi keyin maska. Maska qilinadi. Bu 40-45 minutda qotadi. Keyin shundan olib tashalsa, yuzni oqartiradi, yoshartiradi, torttiradi. Lekin bu yerda hamma narsa sekinlik bilan bo'ladi. Bunda gormon yo'q. Gormoni bor narsada tez rezultat beradi. Bularning rezultati zo'r. Keyin ikkinchi naborimiz bizda hamma narsa yoshga qarab qilinadi. Yoshga qarab qilinadi. Mana siz energiyangizda ham maza qolman bor-ku. Asosan birinchi mana bu qimmatroq, bunisi arzonroq deganimi? Yo'q, unaqa degani emas. Mana shu ikkalasini siz qila olmaysiz degan. Bu birlamchi, mana bu yoshga qarab, возрастной. Mana bu 35 yoshgacha. Gidrofilniy masla, mana ichida живой kapsulalari bor. Bu yuzni terisiga kiradi-da, butun yuzingizda nima muammo bo'lsa shunga ishlab beradi. Ikkinchisi питательный krem. Mana hidini hillab 35 yoshgacha. 35 yoshgacha hidini hillab ko'rishingiz mumkin. Mana yangi, hammasini yangi. Anaqa bu ayollarni ham o'rgatyapsizlar. Chiroyli bo'ladi. Ha, albatta, agar aytadi-yu, odam, o ayollar ham o'zini sevsin. Faqatgina ana nima deydi? Faqat ko'chaga chiqqanda emas, xud har doim kerak. To'g'ri, men sizga qo'shilaman. Nimaga yordam beradi bu? Bu hamma narsa, bu qonni tozalaydi. Ekzema, psoriaz, allergiya, infarkt, insult, hamma narsaga, jigar sirrozi. Bu yo'q, umuman zarar yo'q. Mana shu 3 o'tdan tayyorlangan. Umuman zarar yo'q. Meni o'g'lim 18 yoshli, eng katta o'g'lim 17 yildan beri 14-17 o'shanaqa yoshlar menga bering, sotdingiz menga. Yomon zo'r sotuvchi ekansiz. Yo'q, men sovg'aga beraman. Buni ichida yo'q. Men sizga anaqasi bilan o'zini niyatim bor edi. Sotib olaman. Kelganingizga mana zubnoy shotkasini mana menga qilib berishgan endi bir qizlarimiz. Zubnoy shotkasi hamchi eng zo'r tomoni bunga tilla suv yugurtirilganda, bu tishlarni anaqa qilmaydi. Hech qachon milklaringizni o'yib yormaydi, ziyoni yo'q. Mana sizga bizdan sovg'a. Rahmat. Sovg'a. Yo'q, sovg'ani ham oling. Faqat pul emas. Bu duo qiling. Ustozlarning duosi men uchun muhim. Duo qiling. Men xursand bo'ldim. Duo qiling. Endi sizdan yana bitta narsa so'ramoqchiman. Ayol kishini biznes ochishi nima beradi o'ziga? Nima beradi o'ziga? Bu birinchi biznesingiz. Birinchi biznes. Nima holatingiz qanaqa o'zgardi va holatingizda nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Birinchi o'rinda shu narsa borki, ayol kishi ham pul topishga qodir. Ayol kishi ham erkak kishi bilan teng huquqli. Faqatgina pul topdim deb o'zini yo'qotib qo'ymasdan, minimalizm ushlagan holatda, oilani tinchligini ushlagan holatda birinchi o'rinda shu biznes ayol kishiga zavq berish kerak, o'zini qilayotgani unga zavq berish kerak. G'iybatdan, bekorchilikdan, keyin har xil fasoddan, urush janjaldan oldini oladi. Men shuncha narsa qilib qo'yganim bitta o'zimniki emas, bu xo'jayinim bilan birgalikda yelkama-yelka turib, har kuni kechasi kechqurun 1,5-2 klarda shu yerda qolib, yig'ib, terib, uyga olib boradilar, olib keladilar, men bilan bozorlarga yuradilar. Mana shunaqa. Xo'jayinimga men rahmat. Oyijonlarga rahmat. Bunaqa xo'jayinlar ko'payaversin, sizdagi ayollar ham ko'payaversin. Tushunarli, yelkama-yelka bir-birimizni tushunamiz. Ayol BayCU loyihasidan nima yordam kerak sizga yana? Biz mana sizni o'qitishga harakat qildik, moliyalashtirdik. Yana nima sizga turtki bo'lardiki, biznesingizni yana rivojlantirishga yoki-da misol uchun qanaqadir yordam kerak bo'lsa, albatta ayting, biz tayyormiz. SMM sohasiga o'qishim kerak. SMM shit kerak menga.
asosiy hozirgi muammoim shu. Menda boshqa muammo yo'q. Chunki hamma narsani aytadilar. Oldin mendan so'ra, keyin iloji bo'lsa boshqalardan hech narsa so'rama deydilar. Avvalo Alloh, keyin xo'jayinim. Biz sizni eshitdik, xudo xohlasa shu juda ko'pchilik ayollarda shu muammo ekan. Aynan shu ayol loyihasida aytganimizdek, shaxsiy brend, biznesni qanaqa qilib to'g'ri ijtimoiy tarmoqlarda qo'yib borish bo'yicha shu ilmlarni ham qo'shishga harakat qilamiz yanada. Rahmat. Tabriklayman. Молодец. Rahmat. Allohimga rahmat. Sizni men bilan kelishtirganiga rahmat. Juda xursand bo'ldim. Xudo xohlasa gullab yashnasin joyingiz. Duo qiling, duo qiling. Ustozlarning duosi men uchun muhim. Duoni yaxshi ko'raman, chunki duo bilan el ko'karadi. Albatta, bismillahir-rohmanir-rohim. Boshlagan ishlaringiz xayrli bo'lsin. Xalqimiz uchun manfaatli bo'lsin va hamma o'ylagan niyatlaringizga yetib yuring. Farzandlarimiz sog' bo'lsin. Bitta narsani so'ramoqchiman, shogirdlik kelsa. Kelesiga qattiq yaqin. Biz Beruniy, bittadan eng zo'r joy Beruniy. Beruniydan bitta marshut. Kelsa, shogirdlikka olib, o'qitib berasizmi? Olaman, keyin yana bitta narsani men niyat qildim, chunki men o'zimni yana bitta shu mana shu ayol loyihasidan ustoz topib, yanada o'zim ustimda ishladimmi, ular menga chegirma qilib berdilarmi? Men ham ustozimni andazalarini olgan holatda ayollardan kelgan ayollarni o'qitaman, ularga chegirma qilib beraman. Молодец. Tabriklaymiz. Bolalaringni qarab berib turaman, ishinglarni qilib olinglar, ishinglarni qilib olinglar deb, oyijonning poddershkalari, onamni poddershkalari, vaqt kelsa onajon qarab beradilar, vaqt kelsa oyijon bilan onamdan ziyod. Ha, o'zi birga turgan kelinlar mazza. Men har doim aytaman. Qaynanali kelin qarqara kelin. Men ham 18 yildan beri. Oyijon meni yo'lga solib turadilar. Men ko'pincha chiqib ketib qolaman, chunki biz yoshmiz. Oyijon reysga tushirib turadilar. Oyijon Sizga rahmat. Shunaqa qizingizlarni poddershka qilib, bizani biz ham yuzimizlar bular. Shunchalik yuzimizni yorug' qilganlari uchun iloyim xayrli bo'lsin ochgan ishlari. Qaynana qaynatan rozi qilmasdan ish qilib bo'lmaydi. Chunki bu yoq qalb xotirjam bo'lmasa, ishingiz ham yurmaydi. Shunchalik sizni ko'kka ko'tarib, sizni shunaqa hurmat qilyaptilar. Sizga ham rahmat. O'shaning uchun shu taladi. Shunaqa narsalarni ko'rib mazza qilaman deb. Iloyim maslahatsizmas, maslahatchimiz, bosh maslahatchimiz, shuning uchun oyijon bilan nomlariga Inobat ona deb ochdik. Bu markazimizning nomi, yo'l ko'rgan bo'lsangiz Inobat ona. Oyijon bilanga hadya qildik. Men bularga aytdim, endi dedim, bitta sizga maqsad qo'ydim. Mana bugun ochibdilar, 1 yildan keyin 2 ta xona emas, 12 ta xona bo'lsin. Va'da berasizmi? Ilohim, Xudo xolasa. Kelaman, o'zim ko'raman, Xudo xohlasa. Mazza qilib, ana shu hidda qilsa bo'lar ekan. Xudo xohlasa.